Va mana shu tavakkul qiladigan joyga kelgan aytganimizdek, odamlar hamma savoblarni qiladi, tavakkulga kelgan paytda odamlar saralanib qoladi. Kimlardir Alloh taologa suyanib, bu dunyo va u dunyoda ularni martabalari ayniqsa biz uchun qiziqtiradigan joyi shuda. Mo'min bandani shu narsa qiziqtirishi kerak. Va eng qiziq joyi Allohni huzurida uni maqomi oliy bo'ladi, uni hurmati baland bo'ladi. Allohga suyanganlar musibat ishlarida, dunyo va oxirat ishlarida qaysi ish bo'lmasin, savobini qilgandan keyin Allohga suyanganlarning martabasi hamisha oliy bo'lgan. Lekin ba'zilar bo'lsa savobini qilaveradi, ammo tavakkulga kelganda maxluqlarga suyanib qoladi. Maxluqlarga borib yopishib oladi. Xuddi maxluqning qo'lidagidek. Dunyo va oxiratda ham ular xor bo'ladilar. Chunki ular Allohga past ketishlik o'rniga bandalarga, maxluqlarga borib past ketdilar. Va Allohga hokimlik qilish o'rniga bandalarga borib yalindilar ular.